Maymuna, bugungi syomkamizni shu yerda qilamiz. Nega aynan shu yerda? Chunki bahor fasli keldi. Toza havo. Maza qilib ko'rsatuvni olib boramiz. Olib boramiz. Maza qilib ko'rsatuvni olib boramiz. Va ko'zim. May hop. Kelishga kelib qo'ydi endi. Bugungi mavzumiz nima bo'ladi? Ota. Bugun 6-mart. Bolalar teleradio eshitirishlar kuni. Voy, rostdanmi? Ha. Aqlvoy telekanali haqida gapiramizmi? Aqlvoy bu zo'r. Albatta. Aqlvoy bu zo'r. Aqlvoy telekanali qachon boshlanganini bilasanmi? Ha, bilaman. Faqat o'tiringlar, chashib ketdi. Gapiringda nima bo'lmoqchiydiz? Aqlvoy telekanali qachon ochilganini bilasanmi, o'zi? Bilaman. Bilaman. 2021-yil 22-martdan beri telekanalimiz ishlayapti. Siz qanday ma'lumotlarni bilasiz? Telekanalimiz haqida qisqacha lavha bor. Siz lavha bilan qutulmoqchimisiz? Men gapirsam vaqt ketib qoladi-da. Aqlvoy telekanali haqida bilmagan narsalarni bilib olinglar. Bo'pti. Hammaga salom. Meni ismim Vela Fidel va bugun sizlarga yangi bolalar telekanali haqida so'zlab beraman. Xo'sh, 20-asrning 20-yillarida hamma narsa allaqachon raqamlashtirilib bo'lingan bir paytda biz nima uchun bolalarga mo'ljallangan telekanal ishlab chiqdik? Axir internetda hamma narsa topiladi. O'zbekistonda bundan 10 yil oldin 10 yoshgacha bo'lgan bolalar soni 5 milliondan ziyodni tashkil qilgan. Hozir esa bu ko'rsatkich qariyb 7 millionga yetdi. Biz bolalar auditoriyasining yillik potensial o'sishining barqarorligini kuzatdik va 10 yil ichida u 21% ni tashkil etdi. Biz auditoriyani o'rganishni boshladik va bizda butun O'zbekiston bo'ylab 2000 dan ortiq to'ldirilgan anketalar yig'ildi. Va tushunganlarimiz shunday bo'ldi. Birinchidan, hamma bolalar ham gadjetlar va internetdan foydalanish imkoniyatiga ega emas. Bolalar televizor tomosha qilishadi. Ikkinchidan, ota-onalar xavfli kontentdan xavotirdilar. Bizga esa bolajonlaringizni ishonishingiz mumkin, chunki bizning kontent haqiqatdan ham qiziqarli bo'lishi aniq. Uchinchidan, bolalar uchun foydali bo'lgan o'zbek tilidagi kontentlar unchalik ko'p emas. Biz o'zbek tilida sifatli kontent yaratamiz. Xorijiy kontentni O'zbekiston madaniy merosini hisobga olgan holda o'zbek tiliga sifatli tarjima qilamiz va moslashtiramiz. Va 4-dan, bizning efirlarimiz, bizning mahsulotlarimiz onlayn tarzda uzatiladi. Xo'sh, biz boshqa bolalar telekanaldan qanday farq qilamiz? Biz nafaqat bolalar vaqtini choq qilamiz, balki o'qitamiz va o'rgatamiz ham. Shuning uchun bizning telekanalimiz Aqlvoy deb nomlanadi. Gulsanam, televideniye bilan radioning nima farqi bor? Nima farqi bor? Farqi. Radio bilan Radio bilan televideniyaning nima farqi bor? Radio bu axborotlarni radio to'lqinlar orqali uzoq masofadan simsiz ma'lumotlarni uzatadi. Televideniyachi. Televideniya esa tasvir va tovushni masofadan uzatadi. Masofadan uzatadi. Nima deganingizni to'g'risi tushunmadim. Kel bo'lmasam bu haqida qisqacha lavha ko'ramiz. Zo'r bo'lardi. Biz juda rivojlangan davrda yashayapmiz. Bunda esa televideniye va radioni ahamiyati juda katta. Ularni bir-biridan farqi shundaki, televideniye 3 yo'l bilan axborot yetkazadi. Ya'ni tasvir, ovoz va mantiq. Radio ham katta kuchga ega. U 2 kanal orqali ta'sir ko'rsatadi. Ular ovoz va mantiq. Uning afzalligi shundaki, jonli ovoz yordamida avtoriyatlar muloqot qilishdir. Mana sizga savolim bor-da. Bolalar ko'proq qanaqa dasturlarni yaxshi ko'rishadi? Albatta, muhim yangiliklarni-da. Bu ham to'g'ri javob.
Masalan, senga qanaqa ko'rsatuvlar yoqadi? Qalyasta o'zimni ko'rsatuvim yoqadi. Menga ham o'zimni ko'rsatuvim yoqadi. Qanaqa ko'rsatuvga chiqyapsiz? Hozir biz o'zimizni maqtashdan to'xtamaymiz. Xo'p. Yaxshisi kel, muxlislarimizdan kelgan videolarni tomosha qilamiz. Xo'p, hali ko'ramiz qanaqa ko'rsatuvlarni yaxshi ko'rishar ekan. Assalomu alaykum. Mening ismim Anisaxon. Aql o'yinchili kanalida. Muhim yangiliklar. Juda ham yoqadi. Bu ko'rsatuv juda ham qiziqarli. Men hamma narsani bilib oldim. Matli, muhim yangiliklar ijodkorlarda, mesinlarda omad tilayman. Hayya! Do o'ylab qarasam, birinchi bolalar kanali qaysi davlatda paydo bo'lgan ekan? Bu haqida men to'liq ma'lumotga ega emasman. Nega hamma narsani bilardingiz-ku? Men ham hamma narsani bilmayman. Xo'p, endi qanaq qilib bilamiz? Yana lavhami? Hozir bitta so't bo'ldi. O'sha ikkinchi so'tdan. Albatta, qiziqarli lavhamiz orqali barcha ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Qaltirib ketdi. Ko'ramiz. Nickelodeon, Viacom CBS'ning Domestic Media Networks bo'limiga tegishli bo'lgan bolalar va o'smirlar uchun Amerika kabel va sun'iy yo'ldosh televizion kanali 1 martda 1979 yil 1 aprelda efirga uzatilgan. Kanalning bosh qarorgohi Nyu-Yorkda joylashgan. Kanal 2 yoshdan 17 yoshgacha bo'lgan auditoriyaga mo'ljallangan. Kanal 1 martda 1977 yilda Ogayo shtatining Kolumbus shahrida efirga uzatiladigan QB kabel televideniyasi tizimining bir qismi sifatida sinovdan o'tkazildi. C3 Vivian Horner tomonidan ishlab chiqilgan Pinwheel o'quv shousini efirga uzatdi. Kanal Nickelodeon nomini oldi va 1979 yil 1 aprelda 1 Pinwheel dasturi bilan yangi milliy auditoriyaga ochildi. Kanal dastlab bepul efirga uzatilgan va 1984 yilgacha reklama bermagan. Warner Communications tomonidan asos solingan o'zining butun tarixi davomida Nickelodeon shouba kanallari va mavzuli dasturlash bloklarini taqdim etdi. Maktabgacha yoshdagi bolalarga mo'ljallangan kunduzgi blok keyinchalik 1999 yil 2 fevralda telekanal sifatida ishga tushirildi. Senga qanaqa multfilmlar yoqadi? Menga anaqa edi. Головоломка. Головоломка. Анаqa. Маша Медведь. Анаqa. Смурфетка. Буба Элли. Зор қилишади. Яна бошқани кўп борди. Сизга қайси мультфилмлар ёқади? Менга ёқади Головоломка, Кот Гром. Ну погоди, какой ну погоди? Зоомагазин. Judayam yaxshi, lekin meniki ko'proq. Masha multfilmlarni chizib o'tirisharmikan? Ili anaqa o'ynab berisharmikan? Yo, o'ynab berishmaydi, chunki anaqa kichkinalar ham boradi-ku, to'g'ri? To'g'ri. Multfilmni kim yaratganiga qiziqasanmi? Qiziqasan. Ey, devochka. Multfilmni kim yaratganiga qiziqasanmi? Ha, qiziqmabman. Unday bo'lsa, lavhamizni ko'ramiz. Yana o'ho. Hamma bugun lavha. Yana hammasini birdaniga yeb qo'ydingmi? Voy, assalomu alaykum do'stlar. Video boshlanibdi-ku. Men multfilm qanday ishlanishini bilmayman. Siz bilasizmi? Keling, buni birgalikda aniqlaymiz. 1892 yil 28-oktyabrda fransuz rassomi Emil Renault
Paris şehrindeki Grand Müze'de. Hareketlenici suratlar. Ketme ketliğini, ilk mutfilin namusunu yığılgenlerge namoyiş etti. Oradan anca vaxt otup animasyon mutfilimler rivojlanıp ketti. Hozirda esa duynoda animasyon mutfilimler yaratış suçuları 50'den artık. Bugün hava nasıl soyup gitti ya? Takşarım. Ayıp anne. Sen vali iltim ha. Hozir birozdan so'ng havo iliqlashadi. Iliqlashadi. Iliq. Iliqlashadi. Ertaga qanaqa bo'lar ekan-da havo? Bu havo sahifamizda ko'raylikcha bilib olamiz. Xo'p, ko'ram. Salom, salom do'stlar. Salom, ahevo. Salom, salom do'stlar. So'nggi oyi va so'nggi haftasi. Mana bulutli bo'ladi va yomg'ir yog'ish kutilmoqda. Bahor ham yomg'irli kunlardan boshlanadi. Bahor keldi deb darrov yubka kiyinib olmang, kasal bo'lasiz. Bahor fasli da ko'rishguncha baka baka. Baka baka. Aziz teletomoshabinlar, aql boy telekanaldan uzoqlashmang. Bizni Telegram manzilimizga videolar yuborishda davom eting. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Assalomu alaykum, hello, hello. Vay Rossiya. Kadlitsa va goodbye. Hayır.